Obunachilar, va nihoyat mana yana bir fayzli xonadonimizga oshxona mebelini установка sini qilib tugatdik. O'zinglar ko'rib baho berasizlar. 2026-yil 6 avgust kunga eski shahar, Andijondagi eski shahardagi muzeyni orqasida yangi дом larga o'rnatdik Ismoil akamiz uyiga. Xo'p, buni razmeriga keladigan bo'lsak, 3,85 razmerga, tepasi va bo'yi 3,5 bo'ldi. Buni ichida mana мойка larini qo'yib berganmiz. Roliklari ham mana tandem rolik. Qoshiqdonlari 30 kilogacha, xudo xohlasa, yukni bemalol ko'tara oladi. Доводчик li bo'lgan, подсветка larini ham qo'yib berganmiz shkafini ichida. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Ismoil aka, ishimiz sizga ma'qul bo'ldimi, aka? Ha, yaxshi, zo'r. Alloh bersin. Bergan pulingizga rozi bo'ling, aka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.